Şoşmuyor sana bugün kimyanın kent okuzma diye. Lan yani kimya dino hafta salamında. İtibar kartlarını bir tecrübe. Bana bu narsa itibar. Kamera. Bu adaptivni cruise control. Bu ne demek yani? Bu любой машинаның orqasidan haydab gaz bosib ketaverasizlar. Bu o'zi avtomatik ravishda yaqinlashmaydi ham, uzoqlashmaydi ham. Demak, oldiga odam chiqarib, mashina chiqarib, urilmaydi. Xavfsizligi yuqori darajada ta'minlangan. Dadasini yoki akasining mashinasini o'g'irlab qochadigan bolalar uchun K9 omadsiz mashina. Chunki bunda barmoq izini taniydigan funksiya mavjud bo'lib, bunda siz o'zingiz mashinani barmoqingiz izidan o'zingiz shaxslashtira olasiz. Sizning mashinangizni, siz bo'lmasangiz kalitini o'g'irlagan taqdirda ham hech kim haydab keta olmaydi. K9 yana shunaqa mashinaki, hashamdorlikni yaxshi ko'radigan haydovchilar uchun salondagi mana bu soat ketib o'qiladi. Bu oddiy soat emas, bu Shvetsiyada ishlab chiqarilgan asl Shvetsiya soati. Narxi 10 ming dollar. Salonda bitta Nexia 3 narxidagi mashina narxidagi soat bor degan. Ammo mashinani oldiga o'tirishga qiziqsangiz, siz K9 ni orqasiga o'tirishga qiziqib qolasiz. Tomosha qiling. Ikkita yo'lovchilar uchun monitor joylashtirilgan. Tepada chiroqqa e'tibor qilinglar. Undan tashqari mana ayollar o'tirib qolsa oynada bemalol o'zini tuzatib ketsa bo'ladi. Eng zo'rini endi ochaman. Mana bu nima deyapti? Polni hammasi. Faqat mashinani boshqarish uchun orqada rul yo'q xolos. Konditsionerlar, hamma narsa orqadan regulyovka qilinadi. Bemalol kolonkalarga gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu ko'rib turgan sidenalaringlar mana bu orqali boshqariladi. Oldi orqaga boshqariladi. Undan tashqari muzikalarni hammasini mana bu yerda regulyovka qilsa bo'ladi. Monitorlardan kino ko'rib ketsa bo'ladi. Qisqa qilib aytganda buni orqasi samolyot.